inson umri oqar daryo deydilar. Tasavvur qiling, yer yuzida milliardlagan insonlar istiqomat qiladi. Har birining 10-100 minglagan orzulari bor. Agar orzularni moddiylashtirib, ularni cheksiz samoga intilgan zarin iplar holida tasavvur qilsak, yer yuzini mo'jizaviy ko'rinishda ko'rishimiz mumkin. Bu dunyoga kelgan har bir insonning chinakam baxti ana shunday iplarda o'z ipini topa bilishdadir. Tan olish kerakki, umri davomida o'z ipini topib hayot qo'shig'ini baralla kuylagan insonlar kamchilikni tashkil qiladi. Ana shunday imkon va yutuqqa erishgan insonlar chinakam baxtli insonlar hisoblanadi.